Bugun mamlakatimizda sportga ko'rsatilayotgan e'tibor va uning davlat siyosati darajasiga ko'tarilganligi hech kimga sir emas. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan yoshlar o'rtasida tizimli sport musobaqalarining tashkillashtirilib kelinayotganligi va yurtimiz muhim sport musobaqalariga mezbonlik qilayotganligi barchamizni birdek faxrlantiradi. Negaki hech bir soha mamlakatni sport kabi olamga tez tanita olmaydi deb aytilgan shior sportning muhimligini asosiy belgisidir. Sportning yoshlar tarbiyasidagi o'rni va ahamiyati juda yuqori ekanligi hech kimga sir emas. Bugun yurtimiz yoshlardan Osiyo, Jahon va Olimpiada chempionlari yetishib chiqayotganligi har bir vatandoshimizni quvontiradi. Ichki ishlar organlari tizimida ham sportning o'rni nihoyatda yuqori ekanligini barchamiz bilamiz. Sababi xodimlarning sog'lom va ko'rkam bo'lishida sport muhim ahamiyatga ega. Shu sababli har yili ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida muntazam ravishda turli sport musobaqalari tashkil etib kelinmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2020 yil 20-fevral kuni Ichki ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalarida sport musobaqalarini o'tkazish to'g'risidagi 70 sonli buyrug'i hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining 2020 yil 12 mart kundagi 69 sonli buyrug'i talablari asosida shaxsiy tarkib o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, xodimlarning jismoniy tayyorgarligini oshirish maqsadida 2020 yil 26 sentyabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasining tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalari xodimlari o'rtasida sportning stol tennisi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Ushbu musobaqalar qizg'in bahslar asosida o'tib, viloyat ichki ishlar organlarining sohaviy xizmatlari hamda shahar tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi va ichki ishlar bo'linmalari xodimlari ishtirok etdi. Musobaqa yakunida umumjamoa hisobida faxrli birinchi o'rinni viloyat ichki ishlar boshqarmasi terma jamoasi xodimlari podpolkovnik Ortiq Muxtorov, serjant Ilhom Do'stovlar, shaxsiy birinchilik musobaqalarida erkak xodimlar o'rtasida faxrli birinchi o'rinni Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jamoasidan leytenant Nurmuhammad Nikboyev, ikkinchi o'rinni viloyat ichki ishlar boshqarmasi terma jamoasidan katta leytenant Oybek Uvayzov, uchinchi o'rinni Romitan tuman ichki ishlar bo'limi jamoasidan katta leytenant Farux Eshonovlar egallashdi. Shuningdek, shaxsiy birinchilik musobaqalarida ayol xodimlar o'rtasida o'tkazilgan bahslarda faxrli birinchi o'rinni Jondor tuman ichki ishlar bo'limi xotin-qizlar masallari bo'yicha katta inspektor leytenant Munira Rahimova, ikkinchi o'rinni viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimasi safdor Aziza Ramazonova, uchinchi o'rinni Buxoro tuman ichki ishlar bo'limi xotin-qizlar masallari bo'yicha katta inspektori leytenant Dilnoza Ashurovalar egallashdi. Sport musobaqasining nominatsiyalari bo'yicha g'alabaga intilganligi uchun Shofirkon tuman ichki ishlar bo'limi xodimi leytenant Shamshod Shoimov, 20 son jazoni ijro etish koloniyasi xodimasi safdor Manzura Hoshimova, eng epchil o'yinchi nominatsiyasida Vobkent tumani ichki ishlar bo'limidan leytenant Jahongir Jabborov, viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xodimi safdor Yigitali Qobilov, eng chiroyli texnika uchun nominatsiyada Vobkent tumani ichki ishlar bo'limida safdor Olim Achilov g'olib deb topildilar. Shu bilan birga musobaqada ishtirok etgan barcha ishtirokchilar viloyat ichki ishlar boshqarmasining qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandilar. Qizg'in va ko'tarinki ruhda o'tkazilgan ushbu sport musobaqasi barcha ishtirokchilarda yaxshi taassurot qoldirdi.